Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz. Bizni kuzatib borayotgan taroquzlar, qalbi ummon, yuzi daryolar. Mana ko'rayapsizmi? Bahodirjon, haqiqatan ham bizni farzandimiz, bizni faxrimiz. Xudoga shukr, juda ham baxtliman. Baxtli onaman, baxtli aktrisaman. Shu Bahodirjon haqida film olyapti, yengilmas filmi. Xudoga shukr, mana shu yerda ona rolini ijro etyapman, Bahodirjonni onasini. İlohim o'tganlarni Xudo rahmat qilsin, otasini Xudo rahmat qilsin, ayajonini, singillarni hammasi umri uzoq bo'lsin. Mana yana kuni kecha yengilmas Bahodirjon birinchi o'rinni oldi. Endi Xudo xohlasa yana ham chempion bo'lib, yana ham hamma yoqda safida bayrog'imizni yuqori ko'tarsin. Biz mana shunday bu hammaning o'g'lari, hammamizning o'g'limiz, bu faxrimiz. Umri uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin. Mana shu to'g'rida film olayotgan prodyuserimiz Feruzaxonga, Feruza Murodovaga rahmat, Sirdaskaga rahmat, rahbarlarga, Akromjon rejissyorimizga, hamma aktyorlar bajonu dil rol ijro etishyapti. Chunki bu bizni faxrimiz. Buni rolini ham o'zi, ham Ulug'bek Qodirov obrazini yaratyapti. Xudoga shukr, umri uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin. Shundoq ziyoratgoh joylarda turib biz yurtimizga ko'z tegmasin. Film hammaning yuragidan joy olsin. Bahodirjon chempion bo'lib, yurtimizni faxri bo'lib, bayroqlarimizni yuqori ko'tarib yuraversin. Amin. Alloh akbar.